assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan IQ haqida gaplashamiz, IQ testi haqida. Birinchi videoda o'sha to'liq ma'lumot bergandim, u nima uchun kerak, shular haqida ma'lumot bergandim. Bugun qanday qilib o'sha IQ test olish mumkin, qanday o'zini testdan o'tkazib o'zini IQ'sini balini bilish mumkin, shu haqida gaplashamiz. Sizlarga hozir ofitsialni o'sha xalqaro IQ test oladigan saytni ko'rsataman, o'sha yerdan ko'ramiz. Ishonchlida o'sha sayt. Google, Yandex'ga ham farqi yo'q. Google'ga kiramiz mana. IQ test yozamiz. Qidiramiz. Mana mejdunarodni test. Ikki mana. Mana xalqaro IQ test oladi bular bu sayt. Bu platni sayt, pullik. Hamma davlatlarda ko'rsatkichlari masalan mana shu saytdan o'tganlarni ko'rsatkichlari doim turadi mana. IQ'ni ham birdaniga hammaga bir xil test berilmaydi. Javoblar ham o'sha yoshiga nisbatan, qayerga o'qiganiga nisbatan hisoblanadi. Bo'lmasa boshladik. Mana saytga kirdik. Sayt nomi internationaliqtest.com. Zapustit tekst. Kiramiz, mana boshlandi. Mana vibrat nedostayish figur, yetmaydigan figurani toping deyaptida, noto'g'ri figurani. Endi mana boshida 40 ta savol beradi, o'sha 40 ta test beriladi, o'sha 40 ta testni ko'rish kerak. Har birini bittadan yechasiz, oxirida javobi chiqadi va sizni IQ natijangiz chiqib keladi. Bu sayt aytaraman ishonchli, har xil naqa fake yolg'onlardan emas. Masalan mana 5 ta figura turibdi, 6-sini topish kerak. Qaysi qanaqa figura kerak mana? A variant, B variant, C, D, E, F variantlar bor, shuning bittasini topib tanlash kerak. Mantiqiy savollarda bular. Faraz qiling mana tepada bor. Unda bor. Mana bu uchalas. Mana shuni topish kerakda. Agar mana tepada ikki xil, bir xili bor. Mana bu bitta. Tepaga qaragan. Bu yoqda ham yonga chiziq bitta. Pastki tepaga chiziq bitta. Endi mana bu tarafga so'roq o'rniga nimani qo'yamiz? Men o'ylayman, endi hammaning o'zining fikri bor. Mana bu F deb o'ylayapman. Bosdim. Keyingi test. Yumaloqlarni 3 ta figura bu namuna uchun, mana pastdagini o'shanga qarab topasiz. Mana 2 ta ko'k. Tepaga sariq, yoqa. 2 ta qizil. Bunaqasiga, qora bunaqasiga. Endi pastdan ko'ramiz. Nima o'zgarish bor bu yoqda? Mana bu qizil bilan qizillar bunaqa joylashgan. Men bunaqasini qo'yaman. Mana bunda keldi. Keldi. Mana bu to'g'ri kelyapti. Endi bu meni fikrim, hammani o'zini aqliy darajasiga qarab, masalan, men noto'g'ri topayotgan bo'lishi mumkin endi. Misol uchun ko'rsatyapman. Mana 3 ta narsa, 3 ta qo'yilgan. Ustaga qaraysiz va pastga o'shanga qarab
Nima sababdan bu uchinchisi nima uchun bunaqa shakl bo'lib qolgan? Shuni birinchi tushunib olishimiz kerak. Men mana shu deb o'yladim, avariya. Variant belgiladim. 5-inchi savol. Ko'k. Mana bu qora. Mana bu javob chiqyapti bundan. Mana bu sariq, ichiga qorani qo'ysa mana shunaqa shakl bo'ladi. Oq, endi qora deb faraz qilasiz, o'shanda osonroq tushunish bo'ladi, tushunsa bo'ladi. Mana ko'k qizil, mana buni qo'ysak orasini dumaloq ketish kerak. Qaysi variant to'g'ri keladi? Mana D variant to'g'ri keladi. Mana yumaloq razmer bir xil, mana bu bo'lmaydi. Demak, buni belgilaymiz. Mana 1, 3, 5, 7, 9. Nima bor bu yerda? Nima sir bor? 1 ga 2 ni qo'shamiz, 3, 3 ga 2 ni qo'shamiz, 5, 5 ga 2 ni qo'shamiz, 7, 7 ga 2 ni qo'shamiz, 9. Demak, 9 ga ham 2 ni qo'shsak 11. Shunaqa qilib hammasini bir-bir sinchkovlik bilan o'ylab yechib chiqasiz. Shoshilish kerak emas. Hozir men sizlarga shoshilib ko'rsatyapman. Vaqt ko'p olmaydi deb. Keyin yana ma'lumotdan berib o'taman. Bularni shuna o'tkazib yuboraman endi. Oxirini ham ko'rsatishim kerak nima bo'lishini. Har xil endi faqat shunaqa shakllar, raqamlar mantiqiy savollarda bular. IQ testidan ko'plab sabablarga ko'ra foydalanish mumkin. Bu populyatsiya bilan taqqoslaganda o'rganish, tushunish, tushunchalarni shakllantirish, ma'lumotlardan foydalanish, mantiq va aqlni qo'llash qobiliyatingiz darajasini aniqlashga imkon beradi. U ko'p narsalarni aytadi. Va jamiyatda norma bo'lmagan belgilar ular yakkalanishi intellektual xususiyatlarga yoki intellektual faoliyatni amalga oshirishda qulaylik yoki qiyinchiliklarga bog'liq holda ta'sir qilishi mumkin. Boshqa tomondan u boshqa odamlarga qaraganda oddiy odamlarning yutuqlarini ham tushuntirishi mumkin. Masalan, mana bu IQ testi samaradorligi psixologiya sohasida mutaxassislarning tadqiqot guruhi tomonidan ishlab chiqilgan mana bu testlar. O'z-o'zi shunchaki ishlab chiqilmagan. Shularda opshi, masalan, hammasi 40 ta savoldan kelib chiqadigan natijalar bilan sizga ball beradi. Uni yoshingizni ham hisoblaydi bular. Qayerga o'qiganingiz, kollejga o'qigan bo'lishingiz mumkin, maktab tugatgan bo'lishingiz mumkin, yosh bola bo'lishi mumkin, maktabga bormagan. Yoshiga qarab qilinadi. O'rtacha 130 balldan yuqori bo'lgan IQ olganlar, IQ ball olganlar yuqori ball olgan hisoblanadi. Ular ko'proq intellektual faoliyat uchun ko'proq imkoniyatlari keng. Yangilikni tez o'rganish qobiliyati katta. Nimani bilsam, sohani bilsam tezroq kirishib ketadi, o'sha ishini samaradorligini oshiradi. IQ darajasi past bo'lganlar, bu 70 va 70 dan past bo'lgan, 70 gacha bo'lgan ball olganlar, IQ darajasi past bo'lganlar deyiladi. Aynan mana shu sayt orqali nimaga chiqqan ballda ular misol mehnatning intensivligiga qaramay, ular intellektual faoliyatga qiyinchiliklarga duch kelishadi. Ish IQ darajasi past insonlar. Harakatchanligi qiyin. Hayotga nisbatan aktiv emas. Ularda
samaradorligi ham pastroq bo'ladi. Mana endi mana test yechib bo'ldik. Mana buni to'ldiramiz endi blankani. Ism yozish kerak, imya. Olimjon. Kingiz elektron pochta. Pol. Keyin tug'ilgan yil. Mana. Yozdik. Keyin yozasiz, qaysi sohada o'qigansiz, qaysi yo'nalishda mutaxassissiz. Kimdir qishloq xo'jaligida, kimdir matematikada. Masalan, menda matematika va IT yozib qo'ydim. Va o'qishda diplomingiz bormi yo maktab tugatganmisiz, institutmi? Buni ham kiritish kerak muhim bo'ladi. OK tugmasini bosiladi. Mana O'zbekiston chiqqan. Buni javobini olish uchun 5 yevro to'lovi bor. Ofitsial sayt xalqaro bu bali to'g'ri chiqadi. Uchun pullik bu. Qiziq bo'lganlar, misol qiziqqanlar, chindan ham aniqni bilaman deganlar mana shu pullik ko'rishi mumkin. Mana Mastercard, Visa kartalari orqali, kartalar orqali to'lov qilinadi. Bu bitta yo'li bu. Xudo xohlasa keyingi darsimda telefon orqali, oddiy prilejeniyalar orqali ham tekshirish mumkin IQ'ni. Bunchalik aniq bermasligi mumkinu, nisbatan ular ham ko'rsatib bera oladi. Va qanday qilib IQ'ni oshirishdi, zehnni o'tkirlashtirishdi, mashqlari bor, shularni ham ko'rsatib o'taman. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan ma'lumotlari mana shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa xursandman. Ko'rishguncha, xayr. Yaxshilikda ko'rishaylik.